bismillahir rohmanir rohim azu billahi mina shaytonir rojiym bismillahi rohmanir rohiym shayx said qutub rohimaulloh so'zlaridan olingan foyda tu'lg'oq azobi shayx said qutub rohmaulloh inshaalloh shahid deb umid qilamiz shu kishini mashhur so'zlari bor ummat <tokulışı> tug'ilishi uchun albatta dard tutish kerak dard esa og'riqsiz bo'lmaydi deganlar mana bu so'zni tagida juda katta hikmatlar yotadi ma'lumki har qanday bola tug'ilishi uchun avvalambor dard tutiladi va o'sha dard albatta og'riq bilan keladi bir chaqaloq oddiygina dunyoga kelmaydi albatta juda qattiq og'riqlar dardlar qiyinchiliklar bilan dunyoga keladi onasi uni avval to'qqiz oy ko'tarib qiynalib yuradi sono tug'ish vaqti yaqinlashgan sari og'irlashadi endi tug'ish vaqtidagi dardni esa ayollar yaxshi o'zi his qila biladi bu narsani yoki o'shu ayolini tug'ayotganini ko'rgan erkaklar tug'ish nimaligini yaxshi biladi bir bola ana shunday qiyinchiliklar bilan dunyoga keladi shayx hozir aytyaptilarki ummat tug'ilishi uchun ham albatta ana shunaqangi dard kerak bitta odam tug'ilishi shunaqangi dard tutish kerak bo'lgandek va demak yangi ummat dunyoga kelishi uchun ya'ni mana bu ummat bu ahvoldan chiqib yangilanishi uchun esa albatta ana shu dard og'riqsiz bo'lmaydi deydilar albatta sabr qilish kerak boshqa iloji bormi masalan qarang bolani tug'ilishligini iloji bormi dard chekmasdan yo'q uni hech qanday iloji yo'q dard chekmasdan hattoki bugungi kunda masalan zamonaviy uskunalar bilan kesib olaman degan yani taqdirda ham o'sha ham o o'sha fursati yetib dard yaqinlashgan vaqtga bormaguncha bo'lmaydi o'sha narsa ham baribir alam chekiladi xoh sun'iy tug'dirib oling xoh tabiiy tug'dirib oling baribir og'riq alam bo'ladi hattoki o'sha sun'iy tug'dirib olganda mana ayollar yaxshi biladi bu narsani alam o'sha yerda vaqtinchalik sezilmagani bilan tug'ish jarayonida lekin undan keyingi og'riq undan keyingi alam haligi tabiiy tuqqandagi alamdan da qattiq bo'ladi shuning uchun ham oxiri keyin ayollar <laughs> ba'zilari undan ko'ra <laughs> tabiiy tuqqan yaxshi ekan deboradi <laughs> gohida ya'ni boshida yengilroq ko'rinadi u shundoq narkozni beradi sezmaysan hech narsani kesadi oladi bo'ladi lekin keyin bir <laughs> hafta to'shakdan qimilolmay yotadi <laughs> og'rigan haligi operatsiya bo'lgan o'rin yana u yiringlab ketgan yana endi qancha vaqt u tug'ishi mumkin emas epi o'tilib ketadi hammasini yaxshi biladi buni ayollar mana ho'p buni biz nimaga gapiryapmiz bu yerda desa bugungi kun ham xuddi shunday ummat tug'ilish kerak hamma har xil fikr bildiradi shunda o'zicha kimdir kelib aytadi tabiiy tug'diramiz deydi ummatni tabiiy tug'diramiz degan shu olloh rasuli buyurgandey qilib shundoq boramiz yo'ldan qiyinchilik bo'lsa ham deydi kimdir shunda mana shu qiyinchilikdan qo'rqadida yo kesamiz deydi sun'iy tug'diramiz deydi qanaqa ekan sun'iy tug'dirishda osongina mana demokratik yo'l bilan tiklaymiz islomni parlamentga namozod qo'yamiz chiqamiz ko'tarilamiz shunday bo'lib ham yaxshi bo'lib ketadi faqat qiynalish kerak deydi ko'rasizki o'sha haligi yuqoridagi kesirva bilan tug'dirgan ayolga o'xshab haligi ozgina o'sha vaqtdagi qiyinchilikdan qo'rqadi shu kesib shunaqangi o'ztii tug'diradi ham lekin gohida kerak bo'lsa haligi bola ham o'sha dori kol ta'sirida haligi nimadir bo'lib tug'iladi va keyin ayol ham o'zi bir majruh bo'ladi bu voqelik bu ayol majruh bo'ladi qancha ko'p ktuqsa shuncha majruh bo'ladi ayol va ummat ham hozir xuddi shunday demokratik uslub bilan chiqaman deydi haligi bir chala ummatni yetishtirib chiqaradi yoki keyin o'sha ummatni majruh qiladi bir paslik og'riqqa sabr qilmasdan butun keyin umr og'riq chekadi mana ko'ramiz buni bugungi kundagi jamoatlarda parlamentga kirib boshqaga nomzodga odam qo'yib boshqa qilib tepaga ko'tariladi prezident bo'ladi oxiri hammasini ushlab qamab hammasini o'ldirib osib qamoqlarni to'ldirib undan keyin undan uzoq vaqt qiynalib yotadi ummat bu ssenariy takror takror bo'laveryaptiki lekin odamlar baribir shu ozgina rohatni o'ylaydi ozgina qiyinchilikdan qo'rqadi hop biz bu mavzuga yanada yaxshiroq sharh berishimiz kerak keraktushunarli bo'lishligi uchun haligi yuqoridagi ayol homilador ayol tug'iladigan kun to'rt soat besh soat qolgan paytda haligi dard kuchaya boshlaydi ayol tug'aydiganga yaqinlashgan paytda so'ngra oradan vaqt tug'ish vaqti o'tib yanada yaqinlashgandan keyin har soatda dard tuta boshlaydi yanada yaqinlashsa har yarim soatda dard tutadi yanada yaqinlashsa hattoki har besh daqiqada bir dard tuta boshlaydi u dard kuhlik og'ir alam har besh daqiqada ana shu takrorlanaveradi borib borib shu darajada endi bu dard tutishi tezlashadiki tug'ilayotgan vaqtda tamom eng yuqori cho'qqiga chiqadi ayol ya'ni shu dosh berolmaydigan darajaga keladi hattoki mana qaltirab baqirib qichqirib mana yani shu o'lar holatga keladi tug'ish jarayonida mana shunday qattiq qiyinchilikka yetgan vaqt qarang mana ayolni eng dard cho'qqiga chiqqan payt ichlari buralib tug'ilayotgan vaqtdan shunaqangi eng qattiq cho'qqiga chiqqan payt ana o'sha vaqt aslida bu ayolni shu darddan qutulish vaqti yaqinlashgan vaqt bo'ladi agar unga yoqmasa ham shunday shiddat vaqti uni asli o'sha darddan qutulish vaqti bo'ladi ozgina sabr qiladi besh daqiqa boring ana o'n daqiqa ana shunday qattiq alamga sabr qiladi qarabsizki bola tug'ilib keladi shunda ayol butunlay boshqa dunyoga o'tib qolganday bo'ladi shundoq yotadi xushsizdek bo'lib hamma og'riqlar ichidan chiqib ketadi tamom boshqa dunyoga o'tib qolganday bo'ladi demak o'sha shiddat vaqti ana o'sha aslia nusrat vaqti degani biz hozir ummatda ham xuddi shuni tahlil qilmoqchimiz ya'ni ummat ham xuddi shunday bugun kundan kunga mana to'lg'oq yaqinlashyapti hamma yurgandi o'ynab kulib haligi yosh kelin kuyovga o'xshab endi homilador bo'lgandan keyin boshlanadi qiyinchiliklar og'riqlar yotolmaydi turolmaydi qusadi qiyinchiliklar boshlanadi kuchayib kuchayib ketaveradi kuchayaveradi kuchayaveradi oxiri ko'tara olmay qornini qiynalib to'g'oq vaqti yaqinlashgandan keyin mana hali u yerda to'polon hali bu yerda to'polon hali u yerda qama hali bu yerda qama qama ushla ro'yxatga ol deport qil og'riq kuchayaveradi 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 hali mana afg'onistonda bombardimon qilibdi bolalar o'libdi hali iroqda bombardimon qilibdi bolalar o'libdi hali suriyada hali misrda hali e, an suv yeyapti ekan afrikada suv yeyapti ekan musulmonlarni kuchayaveradi kuchayaveradi og'riq takrorlanaveradi shu darajaga boradiki yana har soatda ko'ramiz hali bu narsani biz kuchayaveradi bu endi tug'ish yaqinlashgan sari kuchayadi albatta tug'ilganda qutulamiz biz ummat tug'ilganda bu ungacha davom etaveradi u va mana shu og'riq eng cho'qqisiga chiqqan zamon doya keladi haligi har besh daqiqada doktorlar aytadi bor olib ket hali erta deydi o'sha har besh daqiqada vaqt tutsin keyin olib kelasan deydi o'shanda tug'iladi deydi ummat ham xuddi shunday og'riq davom etaveradi sekin sekinlik bilan ummat ichkarida yetilyapti ana yani shu tug'ilish vaqti yaqinlashib og'riq eng kuchaygan vaqt doya keladi doyaki rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlaridek mening naslimdan bir kishi chiqadi deganlar ya'ni mahdiy yerni adolat va insofga to'ldiradi qanday avval zulm va nohaqlikka to'lgan bo'lsa deganlar mana qarang zulm va nohaqlikka yer to'lgan ya'ni hozir o'shanga qarab ketyapti tug'ilish jarayonida haligi ayol kishini qorni ham bola bilan limma lim to'ladiyu haligi qorniga teginsangiz bir yorilib ketikiday bo'lib ishib tarrang holatga keladi boshqa joy yo'q unga hech narsaga joy yo'q keyin o'sha tug'ilish vaqti shunaqa bo'ladi ummat ham xuddi shunday limma lim bo'lib zulmga to'lgan paytda hadisda aytyapti limmalim bo'ladi yer yuzi zulm va tug'yonga nohaqlikka keyin ana shunda bu dunyoga keladi rasululloh asidan bo'lgan bu odam chiqadi ya'ni yerni ana shunday qilib adolat va insofga to'ldiradi tug'ilish vaqti bo'ladi bu ana shu vaqtda ummat eng shiddat vaqtida bo'ladi u tug'ilgandan keyin ham hammasi birdan yaxshi bo'lib ketmaydi mahdi chiqqandan keyin me aytyapman o'sha eng shiddat vaqtida mana mahdi kelishligiga ishora bu limmolim to'lgan paytda haligi ayolni ham limmolim bo'lib to'lgan paytida shu eng qattiq vaqt har daqiqada dard takrorlanayopti eng qiyin vaqti o'sha va o'z navbatida eng nusrat yaqinlashgan vaqti ham o'sha bo'ladi mahdiy zamoni ham xuddi shunday bo'ladi mahdiy zamoni eng qiyin zamon bo'ladi va o'z navbatida eng nusrat yaqin zamon bo'ladi chunki eng qiyin zamon bo'lishligi mahdiy zamoni inqiloblar zamoni bo'ladi butun yer yuzidagi kufr quvvatlarini inqilob qilish zamoni u mahdiyga inqilob qilib bermaydi hech kim u mahdiy boshchiligida qilinadi u ishlar biz mana fitna va malhamalar darslarida buni sharhladik dajjol zamoni bo'ladi mahdiy zamoni eng shiddatli vaqt bo'ladi musulmonlar qamallarda qolib ketadi malhama zamoni bo'ladi mahdiy zamoni rum bilan jang qilinadigan zamon bir million askar bilan sakson bayroq ostida rum keladigan zamon bo'ladi ana o'sha zamonlardan keyin mana yajuj majuj zamonlari bo'ladi hattoki shuncha to'polonlar haligi tulg'oqni eng oxirgi lahzalari bo'ladi har daqiqada tulg'oq bo'laveradigan lahzalar hali rum bilan jang tugatdi desak keyin istanbulga jang istanbulda endi jangni tugatdik desak dajjol chiqibdi dajolga jang endi iso alayhissalom tushib dajjolni o'ldirdi desak yajuj maju chiqib ketibdi endi qarang har lahzada mana takrorlanaveradi da, dard yajuj majuj ham chiqib kelgandan keyin oxiri keyin tug'iladi mana tamom hamma narsadan qutulinadi ana undan keyin faqat haligi rohat zamoni boshlanadi ungacha esa faqat dard faqat dard faqat dard kim agar bu yo'ldagi dardga chidamayman desa bu yo'ldan chiqib ketadi qayerga boradi chiqib jahannamga ketadi murtad bo'ladi shuning uchun rasululloh alayhi vasallam hadisda aytganlarki haligi rum bilan musulmonlar jang qilgan payt o'sha mahdiy zamonda qitalu shadida shadida riddatan deganlar ana o'sha vaqtda urush sabab juda qattiq murtadliklar bo'ladi ya'ni ana shu to'lg'oqqa chidolmay ba'zida haligi ayollar ham qichqirib yotadi yo o'ldirib qo'yinglar undan ko'ra meni bo'ldi boshqa chidolmayman olib tashlanglar ichimdan deb dodlab yotadi haligi chidolmaydida og'riqqa ana o'shanda ham o'sha vaqtdagilar ana shu ummatdagi shu tug'ilishidagi og'riqqa chidolmaganlar hammasi bo'ldi kerak emas menga bu yo'l mu'rtad bo'lib ketadi hadis bu mana ana shu paytda urush sabab qattiq murtadlik bo'ladi deganlar uchdan bir ummat murtad bo'ladi to'lg'oqqa chidolmay uchdan bir qatl bo'ladi uchdan biri esa g'alaba qiladi deganlar rum bilan bo'lgan jangda hatto mana bu yerda haligi to'lg'oq voqeasida yana bir o'xshashlik borki bu yerda bola tug'ilgan paytda faqat bola tug'ilmaydi ayolni ichiga haligi bola bolaga qo'shilib kirib olgan bolani yonidagi axlatlar bo'ladi yo'ldoshi tushadi unga qo'shilib unga qo'shilib haligi onani qornida bola chiqargan axlatlar tushadi qonlar tushadi har xil shunaqangi yomon narsalar tushib keladi bolaga qo'shilib ummat tug'ilguncha ummatni ichida ana shunaqangi ham yiringlar ham qonlar ham yo'ldoshlar bolaga qo'shilib olgan o'zicha ya'ni bolacha bo'lib olgan muvofiqlar o'zicha yana bolacha bo'lib olgan yiringlar ya'ni mo'min bo'lib olgan o'zicha bir iymoni zaiflar hammasi mana bular o'sha qiyinchilik vaqtlarida bola tug'ilishdan avval qon ketib suv ketganidek mana bular hammasi ummatdan chiqib ketadi bular hammasi bular dindan chiqib ketadi mana hozir su hadisda shuni aytyaptilar uchdan bir qismi murtad bo'ladi deyaptilar ana shu urush sababdan qattiq murtadlik bo'ladi deyaptilar xuddiki bola tug'ilishdan avval hamma mana yiring qonlar chiqib ketganidek chunki toza bola tug'ilishi kerak yo'ldoshlar chiqib ketganidek ummat tug'ilganda ham xuddi shunday bo'ladi munofiqlar shuning uchun bu yerda o'zini to'g'ilash kerak iymon zaiflar erdaiymonni quvvatlantirish kerak dinini yo'lini tushunib olish kerak qanaqa yo'l ekanligini tug'ilishsiz bo'lmaydi bu shuning uchun ham alloh aziva jala bu holatni nafaqat bizga qadimdan o'zi insoniyatga shunaqangi taqdirda alloh taolo' taqdir qilib qo'ygan payg'ambarlar va ularni qarshisidagi kofirlar qarshisida alloh olloh azja oyatda aytadiki hatta hattoki daraja vaziyat shu darajaga yetadiki yetadikih yuqorida aytilgandek to'lg'oq azobi payg'ambarlar umidsiz bo'la boshlaydi azob qattiqligidan va ular bizga yolg'on aytildimikan deb gumon qila boshlagan payt bizning nusratimiz keladi deydi eng qattiq og'ir vaqt o'sha tug'iladigan vaqt yaqinlashgan vaqt bo'ladi mana bu bitta sizga emas bu payg'ambarlarga ham shunday bo'lgan o'zi iymon yo'li shunaqa alloh am hasibtum janna sizlar shunday jannatga kirib ketaman deb o'ylaysizlarmi sizlardan oldingilarga kelgan narsa kelishi kerak hali ya'ni shuncha odam qiynalgan bu yo'lda sen shu kursda o'tirib olib mazza qilib kirib ketaman deb o'ylaysanmi yoki deputat bo'lib islomni qoun qilib qo'yaman deb o'ylaysanmi yoki shunaqa prezident bo'lib islomni qonun qilib qo'yaman deb o'ylaysanmi sizlarga kelgan ularga kelgan narsalar sizlarga ham kelishi kerak qiyinchilik zararlar yetardi ularni larzaga tushishardi hatto payg'ambarlar ular bilan birga bo'lganlar qachon ollohning nusrati edi degan tulg'oq qattiqligidan ana shunda olloh aytadiki ala shu yaqin qolgan bo'ladi deydi eng shiddat vaqt muso alayhissalom fir'avndan qochib bani isroilni olib qochib hech qurol yo'q qo'llarida o'zlarini himoya qilish olmaydi oxiri oh, kelib okay, dengizni oldiga or, okay, taqaldilar orqadan okay, fir'avn ko'rindi quvib kelyapti ana shu paytda olloh azj bu holatni bizga hikoya qiladiki ikki jamoat shunday bir birini ko'rgan zahoti qarasa oldida dengiz yo'l yo'q orqada okay, fir'avn quvib kelib turibdi musoning ashoblari aytdiki tamom bo'ldi biz qasamki qulga tushdik dedi tamom eng shiddati vaqt lekin ana shunda eng nusrat yaqinlashgan vaqt edi hozir bir soat sabr qilgan firavvn halok bo'ladi tamom bo'ldik deb o'tiribdi mo'min odamlar qarang bir soat sabr qilgin fir'avn halok bo'ladi tug'iladi bola ummat tug'iladi muso alayhissalom shuning uchun bildi kalla bekorga aytyibsan dedi robbim men bilan hozir menga o'zi yo'l ko'rsatadi dedilar dengiz ochildi o'ttishdi yutdi mana firavni ketdi shu bilan eng mustabid tuzum halok bo'ldi muammo nimada desa mana shunga sabr qiladigan ummat yetishib chiqmayotganligida tug'ilish azobiga va shuning uchun ummat bu yerda boy berayotganligiga takror va takror o'sha yo'lini ya'ni tug'ilishdan qo'rqib og'riqdan qo'rqib qo' unga sabr qilish kerak rasululloh sallloh alayhi vasallam makkadagilarda kabani burchagida yotgandilar soyada ibn hobbaa keldi ey rasululloh duo qilmaysizmi ahvolimizni qarang dedilar qiynalib ketgan hamma musulmonlar kofirlar taziqidan rasululloh slllohualayhi vasalam shunday turib shunday aytganlar shuning uchun ham g'azab qilib sizar shoshqaloq qavmsizlar ya'ni haligi to'rt oylik bo'lgan bolani yorib olaman deysizlarda de, qornidan pishish kerak uni vaqti bor tug'ilaydigan o'zini sabr qil deganlar sizlardan oldingi birlarini boshiga arra qo'yib ikkiga aralab tashlalinardi dindan to'smasdi bu yoki uni shunday terisi bilan go'shtini suyagidan ajratib temir taroq bilan tirnab tirnab shilib shilib olinardi unaqa bo'lgani yo'q deganlar bizda hozirgi ummatga ham xuddi shunday ozroq malomatdan qo'rqib mana shu dindagi nusratdan voz kechish qanaqa nusrat keladi ey nima degan odam bo'laman man en di shuncha odamniihida yuzimni yerga qaratasan haman endi shu vahobiyni bolasi vahobiyni otasi degan nomga qolaman deb ota onalar yig'ishtir to'xtat o'qima hijrat qilma nima degan gap bu yuraveradi ana shunaqangi keyin bular tug'ilmay qachongacha yuradi tug'ilmasdan og'riqni cho'zadi xolos ummat shuning uchun ham bugungi kunda tug'ilishliga kechikyapti olloh subhana taolo shayx said rahm qilsin mana shu gaplari hammasi bu tashbih qiyoslar ya'ni aslida ma'nolar qur'on sunnatda bor lekin mana bunaqangi tashbih qiyoslar ilhomi sayid qutub so'zidan chiqdi ya'ni u kishini so'zlariki ummat tug'ilishi uchun albatta dard tutish kerak